Yugurib borib bitta siktirib keling. V, H, J, H, Ch, K, L. Бля, u пиздец, lotincha ahamiyatli o'qishdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Kimga bilan tosh? Siz bilan toshlaymi, bu bilan toshlaymi? Qaysi bir bilan toshlay? Nima? E? Kim bilan tonishay? Qaysing birinchi salom berding? San kimsan? Tochkani direktorimisan? Kiyib olgan kepkangga, qo'yib olgan to'rtta temir tishingga oyog'im sellamay gapir, befarosat, ena otang o'rgatmaganmi kirganimda hurmat bilan gaplash deb. Men senga salom berib, yana siz deb gapiribman. Ha, Itdan tarqagan. Sani. Yibanazavr jalab. Manqurt. Сука. Qo'yxonaga ket. O'shat sani joying. Ay, не могу. Bu bilan. Ha, amingiz vignet qilsin, bu mani degan amingiz, iltimos. Voy jalab. Tepani bular tavba qildi. Mana shularni-chi men kim qilsam bilasanmi? Bular Adash aka, tuzumsiz. Va alaykum assalom, assalomu alaykum Adashbek. Bularni-chi endi Xudo yaratib turib xabar olmay qo'yganda o'sha bu bandalar kerak emasda Allohga. Ishonasanmi? Shunaqa negativ. Rostdan kerak emasda. Bular Uxlasanglar. shu paytda bularni dadasi xohlamaganda bular tug'ilishdi. Bular hali majburiy holatda bo'lib qolganlarda iloji bo'lmay qolgan xonasiga lekin qo'y endi mayli endi tug'ilsa tug'ilarsin shu haromdan bo'lgan ham deb Ay, не могу. Dadasi urib olganlar. Voy, nega bunaqa? Hozir haydab yubordimi so'kib, so'kib, ey, tavba qildim, tavba qildim. Yo'q, bular motivatsiya oladi. Bu so'kishlardan Yo, motivatsiya bular oladi. zaryadga oladi, jinni zaryadga oladi. Mana bu Gulnozaxon turibdi-kan. Gulnozaxon tepaga chiqmaysizmi? Voy, xolaringizdan sizni. Betingizdek holingiz o'ziznikimi Gulnozaxon? Isroiljon галочки pastga qarab qolibdi-da shu. Тёлочка bo'lib qolibsiz. Shu Bigalife ochayotganda erkak qilib ochib berishmabdi-da sizga. Opanikiga o'xshab qolibdi, брат. Aka, anchayni ham topolmayapti. Qochishdan beri. Birga.